Sulaymon alayhissalom so'ragandir. Yo Alloh, butun maxluqotni man ham bir kun rizqini berayin. Boy bo'lganlar-yu. Podshoh bo'lganlar. To'plang to'plagan narsangizni. To'plaganlar hamma narsani, butun xaloyiqqa boqaman. Dengiz oldiga olib kelib yeb qo'ydi. Qo'yganlarida bitta baliq chiqib, shunday yutib olib kirib ketgan. Bir dona baliq. Bir chumolini ko'rib qolib so'ragan ekanlar. Tillarni bilganlar-yu. Seni bir kunlik rizqing qanaqa degan ekanlar. Desa, bir kunlik rizqim bitta bug'doy debdi. Desa, bitta bug'doyni qo'yib, ustiga kosani ag'darib qo'yib, ertaga o'zim kelib beraman ikkinchi bug'doyni. Kelibdi, ko'tarsa, yarimta bug'doy yeyilmay qolib ketibdi. Keyin chumoliga aytibdilar, menga qara debdilar. Bir kunlik rizqim bitta bug'doy deyatuvding. Yarmini yeb, yarmini to'xtatibsan-ku deganda, rizqim Allohni zimmasida bo'lganda tashvishim yo'q edi. Har kuni bitta bug'doy kelardi. Endi sizga zimmangizga qolib ketganda sizga ishonch